بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أولا بار سزو بزلارني يخدم بار قلب سزو بزلارجا رزق روزمزن شرائلي خالتا بيرب mo'min qilgan musulmoni komil bandalarni qatorida qilgan va o'zini baytiga yurgizib qo'ygan alloh taologa beadad sonsiz sanoqsiz hamdu sanolarimiz bo'lsin shu bilan birgalikda nimaiki yaxshilik bo'lsa parvardigori olam mani ummatimga bergin nimaiki yomonlik bo'lsa mani ummatimdan uzoq qilgin degan payg'ambarimiz muhammad mustafa durud va salomlarimiz bo'lsin sizu biz ummatlar tomonidan azizlar yana Allohga shukr, Alloh siz bilan bizlarni yana juma kuniga yetkizdi yana siz bilan bizlarga xudo taolo muhlat berdi ruhimizni yana qaytarib ertalabda qaytarib jasadimizga kirgizdi bu muhlatiki azizlar ey bandam ko'zingni ochgan umringni yana ruhingni qaytib sanga kirgizyapman qanday bir gunohlaring bo'lsa tavba qilib qolgin qanday bir yomon ishlaring bo'lgan bo'lsa afsus nadomatda bo'lgin mani rahmatimdan umidvor bo'lgin yaxshilik qilib olgin bandam namozlaringni qazosi bo'lsa o'qib olgin degan bir maqsadda xudo taolo siz bilan bizlarga yana ruhimizni jasadimizga kirgizib imkon berib turibdi azizlar mana u haftadan bu haftagacha qarang ko'zimizni ochib yumdik nechta insonlar o'tib ketdi yaqinlarimiz o'tib ketdi yana xudo taolo siz bilan bizga imkon berdi azizlar mana yana xudo taolo siz bilan bizga juma namoziga o'qishligimizni muyassar qilib oson qilib qo'ydi bu namozga har kim ham kelvermas ekan azizlar Alloh taolo qur'oni Karimda illa khoshiin dedi xudo taolo albatta bu namoz juda ham katta narsa juda ham qiyin narsa. Illa khoshiin narsamagaram Allohdan qo'rqgan bandalar uchun ollohdan umidu rahmatidan umidvor bo'lgan bandalar uchun oson ekan ya'ni siz bilan bizlarga xudo oson qilib qo'ydi rohat qilib qo'ydi xudo taolo shunday bir insonlar borki namoz o'qib subhana robbiyal alo deb turib rohatlanadi ichimizda shunaqa insonlar bor olloh o'shanday insonlarga namozni oson qilib qo'ydi mana bugun juma sayidul ayyom kunlarni sayidi yaxshisi masokinul haj bo'lgan miskinlarni qo'li <laughs> yupqa insonlarni amal daftarlariga xudo taolo hajni savobini beraman jon bandam jumaga borgin o'sha million million sarflab borib kelgan hojilarni hojilarga bergan savobni senga ham beraman degan bir kunda turibmiz azizlar Inshaalloh hammamiz amal daftarimizga bugungi kunda haj hajni ado qildi degan bir savobni berarekan azizlar inshoolloh mana bu savobdan alloh barchamizni bahramand qilgan bo'lsin bu juma muhtaram jamoat farzi ayin ya'ni balog'atga yetgan har bir mo'minman musulmonman degan erkak kishiga farzi ayin o'sha insonni zimmasiga yuklatilngan bir ulug' bir ibodat balog'atga yetmagan aqli zaif musofirlarga endi bundan mustasno azizlar balog'atga yetmagan qachonki balog'atga yetadi ana undan keyin unga farz bo'ladi musofir qachoniki muqim bo'lib o'zi shahriga keladi ana undan keyin farz bo'ladi ungacha musofirlarga ixtiyorlik borsa savob oladi bormasa gunohkor bo'lmaydi <coughs> aytiladiki qaysiki bir banda muhtaram jamoat juma namozini qasdan 3 marotaba tark qiladigan bo'lsa Alloh o'sha insonni daftariga ollohni rahmatidan nasiba yo'q deb yozib qo'yar ekan azizlar. yomon narsa ollohni rahmatidan benasib qolishlik juda yomon narsa Alloh hammamizni rahmatdan nasibador qilsin qarang hazrati alayhi salom ollohni buyuk bir payg'ambari bo'lgan hazrati muso alayhissalom olloh bilan suhbatlashgani tur tog'iga chiqqanlarida yo'lda ketayotganda bir qavmni ko'rgan ekan qarab sarasob solib o'sha qavmga qarasa nihoyatda yupin kiyingan eski juldurlar kiyingan bir xarob holatda o'zlariga buyurilgan bir ibodatni qilayotgan ekan hayron bo'lib oldilariga borib ey qavm sizlar kimsizlar haligi insonlar aytgan ekan biz ollohni bandasimiz moso alayhissalomni ummatimiz ya'ni sizni biz ey muso yetmish besh yildan beri shu tog'da ibodat qilamiz bizlarni yemishimiz qornimiz ochib qolsa o't o'lanlarni tomirlarini yeb kun ko'ramiz ollohni rahmat qilib yog'dirgan yomg'ir suvlaridan ichamiz yetmish besh yildan beri shunday bir holatda ibodat qilamiz degan ekan haligi qavm moso alayhissalom xursand bo'lib ketgan e xudo o'zingga shukur a mani shunaqa ummatlarim ham bor ekan ochin yupin bo'lsa ham allohga ibodat qilayotgan shunaqa ummatlarim bor ekan deb ichidan shunday xursandlik o'tayotgan paytida xudo taolo vahiy qilgan ekan ey moso bunchalik ham xursand bo'lmang Hala qiyomatga yaqin mani habibim keladi muhammad alayhisalom degan mani bandam keladi uni ummatlari keladi qiyomatga yaqin ularni u ikki rakat o'qigan namozlari har hayollik bilan hayollari chachilgan holatda ikki rakat o'qigan namozlari sizni ummatingizni 75 yil o'qigan qilgan ibodatdan afzal dedi xudo taolo ikki rakat namoz azizlar juma kunida namoz ekan bugun jumamiz ekan azizlar ikki rakat to'rt daqiqada o'qib olamiz ko'payib ketsa besh daqiqada o'qiymiz besh minutda o'qiymiz olloh yetmish besh yil qilgan ibodatdan afzal deb savobini berar ekan azizlar muso alayhissalom yig'iladi e xudoy taolo ya ey parvardigori olam a mani buyuk bir payg'ambar qilib qo'yibsan mayli o'zingga shukur lekin mana buyuk payg'ambar qilganingdan ko'ra oxir zamonda keladigan muhammad alayhissalomni bir qoloq ummati qilib yaratib qo'yganda ham yaxshi bo'lardi degan ekan bizlarga 2 rakat namozimizga 5 daqiqada o'qigan 2 rakat namozimizga beriladigan ajr mukofot savobni ko'rib bilganligi uchun siz bilan biz o'rnimizda bo'lishni payg'ambarlar orzu qilgan ekan azizlar qarang Musa alayhisalomga bermagan maqomni xudo taolo siz bilan bizga berib turibdi hozir Oxir zamon payg'ambarga ummat qilib qo'ydi Xudo taolo shunday maqomni boshqalarga bermasdan siz bilan bizga berdimi buni shukrini ado qilishimiz kerak juma -e namozga shoshilishimiz kerak ge o'qishimiz ok kerak o'qimasdan bu dunyodan o'tishni iloji yo'q azizlar o'qiymiz bu savobga erishamiz Allohning rahmatini topamiz ikkita og'ayni bo'lgan ekan azizlar juda bir qalin do'st birlari nihoyatda olibda chiroyli kiyinib o'ziga qarab yurar ekan. oppoq kiyimlarni kiyib o'ziga gard yuqtirmasdan pokiza holatda yurar ekan sherigi bilan birga ketayotib azon aytilgan ekan o'sha yo'lda azon aytilinsa sherigi aytibdi haligi chiroyli kiyingan yigitga qarab e birodar juma bugun juma kuni juma namoziga azon aytilnyapti yur jumaga kiraylik yur xudo taolo sen bilan bizni zimmamizga jumani farz qilgan mundaqa savoblari bor xudoni rahmatiga erishamiz yur birodar deganda haligi bashang kiyingan birodar aytgan ekan ey o'rtoq qo'y sencha bo'lmagan gaplarni ko'rib turibsan man ki jumaga kirgan insonlar egiladi bukiladi yiqiladi tizzalari iflos bo'ladi kir bo'ladi bilasan man chiroyli kiyinib yuraman pokiza yuraman bu oq liboslarim oq shimlarim sajda qilganimda kir bo'lishini xohlamayman birodar o'zing kiravergin o'zing kiravergin yur birodar xudoni rahmatidan qolmagin yur o'zing kiravergin birodar kirmasdan o'tib ketgan ekan har qancha yur birodar amri ma'ruf nahiy munkar qilsa ham haligi yigitni qalbida jindek bir mutakabbirlik bor ekanmi unamasdan endi xudo hidoyat qilmasa qiyin ekanda olloh payg'ambar alayhialotu vassalomga aytdiki auhuda dedi ey muhammad alayhissalom hidoyatga boshlashlik bizni qo'limizda ollohni qo'lida ekanda olloh hidoyat qilgan banda masjidga yuborar ekan hidoyatdan benasib bo'lgan banda yuraverarkan azizlar ana kunlar o'tgan kunlar o'tgan haligi birodariga kimdir aytgan e birodar haligi do'sting bor ediku juda chiroyli kiyinib yurgan do'sting bor ediku ha bor edi bor yaxshi a nima bo'lpti unga machitda ko'rdim bugun o'shani machidda ko'rdim degan gapni eshitib işte, haligi birodar xursand bo'lib e xudoga shukur a masjidga ham chiqarkansanku deb masjidga chopib borgan ekan ishonib ishonqiramasdan masjidga chopib borgan ekan haqiqatdan ham oldingi safda turgan ekan haligi bashang kiyingan yigit sekin yaqiniga borib qarasa juda bir oppoq liboslarda u libosiki dunyo libosi emas endi kafalga o'ralgan holatda tobutda yotganini ko'rgan ekan yigit aytgan ekan bor, e birodarim a birodarim a ertaroq kelsang bo'lmasmidi baribir ham kelarkansanu masjidga. ertaroq dunyo liboslarini kelib kiyib namoz o'qib ruku qilib sajda qilib subhana robbial alo degan holatda kelsang bo'lmasmidi baribir ham kelarkansanu degan ekan oldingi safda janozada turgan ekan mayit bo'lib turgan ekan tobutda yotgan ekan azizlar o'shann uchun kech bo'lib qolmasin jon birodar kech bo'lmasin bu dunyo o'tkinchi bugun bormiz ertaga yo'qmiz qanchadan qancha insonlar kelib ketdi azizlar man shu yekga yigirma yildan oshiq xizmatda bo'lgan bo'lsam qancha qancha ulug' <laughs> insonlarni ko'rdim azizlar qancha qancha ulug' inson duolarini oldim mana hozirga kelib yo'q o'sha insonlar oqtarib ham topolmayman kerak bo'lsa o'sha insonlar sizlarni otalaringiz bo'ladi akalaringiz amakilariz bobolaringiz bo'ladi kerak bo'lsa azizlar o'sha man avval dastlab kelgan paytlarimda mana shu birinchi saf ikkinchi saf oqsoqollar bilan to'la edi azizlar oqsoqollar ah, shunaqa hurmat qilinardiki oldindan birorta bir yosh bir yana kesib o'tmas edi mana bundan keyin ham azizlar hurmat qilaylik oqsoqollarimiz ah, o'tib ketdi nari borsak to'rtta yo beshta ah, oqsoqolimiz qoldi azizlar oldingi safga azizlar o'zizdan kattami yoshi ulug'mi sochiga soqolga oq oralaganmi oldingi safga o'tkazib oling aytib o'tib olmang orqangizda turmasin mosafitlar ollohni baytini ziyorat qilib kelgan hojilarimiz bor azizlar o'shalarni ko'rdingizmi o'tkazing oldingi safga azizlar baraka topasiz bunga hadis bor rasululloh alayhialot vassalam aytganlarki kattalarni hurmatini joyiga qo'ymagan kichiklarni izzat qilmagan bizlardan emas deganlar rasululloh ya'ni kattani hurmat qilmaysizmi kichikni zilzat qilmaysizmi rasulullohdan bassizda. qiyomat kunida bir inson qaysi qavmni bir yaxshi ko'radigan bo'lsa yaxshi ko'rib o'shani odatini qiladigan bo'lsa qiyomat o'shalardan tiriladi Rasulullohning sunnatini yaxshi ko'ring kattalarni hurmatini joyiga qo'ying Qiyomatda rasululloh bilan birga qanday qandayyam baxt azizlar